Hamakamagi salom do'stlar, sizlar bilan yana men har doimgidek Zero. Xo'p do'stlar, bugun videomizda sizlar bilan yana bir og'izlar so'zlashishda davom etamiz do'stlar. Bugun videomizda do'stlar sizlar bilan faqat B deb o'ynaymiz. B'ni eslasanglar, o bir rolikimizda ochuvdi. 30 ta Brawl Pass 30 gacha yig'ib yong'ochuvdi. 6 ta odam tushdi. Xo'p. Endi 30 dan boshlab 70 kishi yig'ibman do'stlar. Menimcha bu yerda 10 tacha yoki kamida 7 ta 8 tacha odam tushsa kerakda xohlasa. Xo'p do'stlar, videodan oldidan nima demoqchiman? Mana klubimiz do'stlar. Bemalol qo'shilishingiz mumkin Zero.bravo. Mana uje 108834 ta klubimiz bo'ldi. Keyin do'stlar kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlarga aytaman, chunki endigi harakat xuddi xohlasa do'stlar 400 taga. 400 tani ham dang'illatib qilib tashlaymiz xuddi xohlasa, agar obuna bo'lsangiz. Obuna bo'lganlar do'stingizlarga tavsiya qilasizlarga aytaman kanalimizni i like bosib charchamanglar do'stlar, chunki uje har kuni videolarimda uje 10 ta like bemalol yig'ilyapti. O'shaning uchun kelinglar bu videomizda ham 10 ta like yig'ishga harakat qilamiz. Keyin yangi video chiqadi. Qani ketdi bo'lmasa do'stlar biz. Hop, showdown o'ynaymiz. Ya'ni inglizchasiga showdown, ruschada do'stlar. O'sha nima edi? Stalknovenie. Qani edi bizga mash Leon tushsa, mash 70 tagacha yig'saydi Leon tushsa. Xudo xohlasa menimcha tushadi. Chunki o'sha videoyimda ham eslasanglar, like bosinglar, obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasanglar odam tushadi dedim eslasanglar. O'sha kuni 6 ta odam tushdi menga. Demak, qo'llab-quvvatlagansizlar. Voy. Ham Leon vaqti yo. Nubik. Nubik fu sanga fu. Xo'p do'stlar, o'shaning uchun like bosinglar, obuna bo'lib qo'yinglar. 304 ta bo'ldi obunachimiz. Xudoga shukr. Xo'p, bitta sunduq uje bor. Xo'p do'stlar, bitta sunduq uje bor. Nima Vulten? Oo! Mamiya uje odamlar bor. Edgarjon, Chris, voy Chris. Bizani biz ochgan sunduq qolib ketib qoldi. Edgar, voy. Mash Edgar ham nimadir qilish kerak edi. Opa, internet ichkariligi uchun logat qilyapti, logat. Lekin 4-chi mesti normal, nima? Beyana nimasi yomon do'stlar, mash bitta de. Patron bitta. Shunisi menga yoqmaydi. Ana qaraydi, bitta. Karlga o'xshab qaytib keladi. Hoppa, sajnikimiz Voron. Vonjon, Voron. Voron, hazır Voron. Voron yoqadi, Leon yoqadi, Leger. O'zimga hamma Leger, ya'ni legendarni menga yoqadi. Ember, Leon, Spike. Spike nimasi yaxshi? U yaqindan o'tsiz bittadi. Bittadi easy qilib tashlayapman. Voron zo'r. Mash Kaleta uncha yoqmaydi. Ani kam jondan oladi-da, lekin yaxshi bu ham. Ko'plar lekin Kaleta ham yaxshi deydi. Hoppa, Mr. Pina bolasi keldi. Ey Edgar, tegmaman. Opa, Edgar yaptım ben. Vay. Davay. Harosh. Harosh Warren. Harosh. Warren krasava. Malat. O, Stalknovenie dostlar. Hop, Stalknovenie'de Mortis bilen Piper koptu. Aş Piper rakçı bulmuş. Piper am açsam zor bolardı. Qolsin mana shu ana sunduqli anaqamda videoyimizda, chunki Piper zo'rdan вообще zo'r. Snayperda, snayper. Shu uzodan ko'p HP oladi. Yaqindan 400, 500. Ma. Voy, endi yutdik deganda, men o'rtog'i chiqdi mana.
Давай, эй, хорош, ворон, хорош. Мам, бу болеге друзе ташап койгам анчы. Зор уезда, малия, кетту яны битті кәртке. Пайпер түсі зор болар маше, еғы откен сундугымыз. Агар икті хроматически, яны калет и вольт икен хама легалы түсі вообще зор боларды. Чунки манды битті лега бор сэнди. Спайк, Эмбер, яны кем, Ворон, Леон и икті хроматически түсі олтыты боларды. Zor bo'lar lekin. Vobshe. Mahallada eng krut o'yin ham bo'larmi? Davay vor. Yo'q, Edgar, Edgar. Vay. HP'imizga qaramadim u. HP kamindi, jon kamindi. Kelin mana shu voronga. Anaqa o'rtoqlik almadi deb. Приложить дружить. Mana shu o'rtoq bo'lmoqchi bo'lgan odamingizni shu o'rtog'i ko'p degan yozuv chiqishi mumkin. Qanaqadir nubiklarga o'rtoq tashiman desangiz, druzya tashiman desangiz bo'ladi lekin. Pom pom pom. Xo'p, keyin do'stlar, hammalarni. Endi 7 minut bo'lganda tamom bu gap. Hammalar kelayotgan yangi yillar bilan 2021 yil hammalarga, ya'ni menga ham omadli kelsin, xudo xohlasa. Bu yil erishmagan narsalarga erishinglar iloyim. O'ylagan niyatingizga erishinglar, hamma niyatingizni amalga oshsin. Keyin nima deydi? Yana meni ham keyingi yil mana shunaqa paytga chiqishchi bo'lsa, mingtadan ko'p podpishkim bo'lsa zo'r bo'lar. Aytadi-yu, bu yil erishmagan bo'lsang, keyingi yil kundan keyingi yil erishasan. Hamma narsa o'zini vaqt soat bor. O'shaning uchun hammalar kelayotgan yangi yil mash ufay. Hammalar kelayotgan yangi yillar. Voy, bormasa demam, nubik. Uyma, Mr. Pinani jimitini nima qilishdi? Bo'pladi. Mayli, plus 4 lekin normalni. Endi bizda 7-chi rangda mana Mr. P masalan 20-chi rang yoki 35 qilib tashlagan bo'lsa, вообще minus qilib tashlaydi. O'shaning uchun do'stlar, kelinglar bitta narsa qilib ko'ramiz. 2020 yil bunga podpisatsiya qilib olish ko'ringlar do'stlar, chunki agar xuddi xohlasa bizning kanalimiz mashhur Facebooklarga o'xshab ketsa, o'rtog'ilsan unga qachon podpisatsiya qilgansan desa, masalan 2020 yil desa, o'tgan yil ekan deydi. 2021 yil уже bilmaysizlar. Balki вообще zo'r bo'lib ketsamda, sizlar meni birinchi podpishklarimdan bo'lmasanglar. O'zi hamma bloger ham, eng zo'r blogerlar ham masalan eng birinchi o'sha birinchi paytlardagi podpishklarni hurmat qilinadi. Masalan, Vlad A4 bor, taniganlar bor, tanimaganlar bor. Nima deydi? Belarusiyalik mashhur bloger 27 millionta podpishka bo'ldi. Uni masalan, birinchi podpishka uni oyisi. Ko'rdinglarmi? Uni o'rtog'i Yegorik ham birinchi podpishka qanaqa bir maktab o'quvchisi ekan. U haqida videoni ko'rdinglarmi? O'shaning uchun birinchi obunachilarimdan bo'lib olishga ulguringlar. Bilmaysizlar, balki keyingi Facebookdagi podpishka bo'lib ketar. Xudo xohlasa albatta. Nasib bo'lgani bo'ladi. O'shaning uchun buni bo'linglar. O, mamtdi. Mamtdi go'sh yuribdi, go'sh. Yaxshi, qayoqqa? Voy, ipas. Mayli, uni dabit qildik. Davay, yur, mamtdan volt kelyapti. Qochdi, bizani kuchliligimizdan bildirdi, bu zero ekan dedi. Ya man zero man, man bilan o'ynashmayman. Kimsan zero man mani? Man juda Brawl Stars eng zo'r o'yinchisi man, sana ishonma.
tushgan, ana joyiga tushdi do'stlar. Moment bo'ldi, moment. Moment qaraylik, idealligini. Volt yo'q, hipis ko'p ekan. Hammasi sholpanaydi bo'ldi. Sholpanaydi. Tanaynana. O, 10 minutdan bo'pti do'stlar. Xo'p do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, like qilingan ham sizlarga umiddaman. Bomba kommentariyalar yozib tashlanglar. Keyin nima deydi? Kommentariya yozinglar. Xo'p. O'zingizlarni aktiv qilinglar, obuna bo'linglar, obuna bo'lganlar o'rtog'ingizga tavsiya qilinglar kanalimizni. Chunki bu kanal nima deydi? Zo'r videolar chiqarishda davom etadi va obuna bo'lish oldidagi qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ysanglar. Mening yangi chiqqan videolarim sizlarga o'zi keladi do'stlar. O'shaning uchun mana like bosinglar, obuna bo'linglar, obunani oldidagi qo'ng'iroqni bosib qo'yinglar, chunki yangi videolarim kelib turadi. Va kanalim o'rtog'ingizga maslahat beringlar. Keyin yana qaysi personajda o'ynashimni xohlar edim, masalan, Shellymi, o'ynamaganlarimdan Bull, Nita, Boma, Daryl, Sandy. O'sha faqat shunda o'ynayman deb yozsangiz, xos kommentariy ko'proq chiqsa, men o'shanda o'ynayman. Xo'p do'stlar, sizlar bilan zero bo'ldi. Klubimizga qo'shilinglar. Sizlarni qo'shilganingizdan xursand bo'lamiz. Sizlar bilan zero bo'ldi do'stlar. Ko'rishguncha, hammaga xayr do'stlar.